Keyin o'ylab. Assalomu alaykum. Ya, mana chachingiz zo'r ekan-da. Roltinmi chachingiz? Hozir to'xtab tur. Makaron chach bo'lar-ku, shunday chach ekanda. Shunaqa. Futbolchimisiz? Futbolchi? Ha. Ha, futbolchiman, futbol o'ynayman. Ha, ala tilponingizdan bitta tilpon qilib olsam bo'ladimi? O'zi shunga so'rayman dedim-da. Kimsiz? Nima telefon kerak sizga? Men tilponim yo'q-da, siznikidan bitta tilpon qilib olayin deyapman-da, yaxshilik Kimga qilgan qilasiz? Akamga qilaman-da. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. 17 mi bu? Ha, 17. Ehtiyot bo'ling faqat. Xo'p. Men o'zim qilib beraymi? Yo, o'zim mashinam siznikimi? Ha, mashinam. Pulingiz ko'pmi? Pulim ko'pmi? Yo'q, o'ziga yarasha. Keyin yo, anavi chachingiz ushlab ko'rsam bo'ladimi? Makrammi rostdan? Ishlab ko'rmoqchimisiz? Ha. Qiziq odam ekansiz. Telefon qilmoqchi edingiz. Mana chachingiz bor-ku, bizlarda pirichib bor-da, biyda baylaydigan, shunga o'xshayqin, pirichibga o'xshayqin. Ha, xuddi o'sha. Topdingiz. Shungami? Xuddi o'sha. Hozir baribir nimbiri ham esimda yo'q-da uning. Ha. To'g'risini aytsam, shunga ozroqgina pul berib Nima qildingiz hozir? Men shu Shunga qarang. yo'q, men Sizdanmisiz? yo'q, men o'zimdanman. Faqat kallamda anov borda, salgana suyuqlik borda. Ertalab, aha, ertalabga Ko'rinib turibdi. bugun kechqurun bo'lsa, ertalab tikalmay qolaman. Ko'rinib turibdi. Qarang, mana moshiningiz, anovlaringiz bor ekan, ozroqgina pul berib turing, yordam qilib turing, odamdan yaxshilik qolar-ku. Ha, siz uni tilam nima? Yo, tilamchi emasman. Ha. Просто kissamda pulim qolmay qolibdi-da. Hozir Hop, hop. u ishtonimda qolib ketdi. Bu ishtonimni kiyib chiqdim, oynalg'a olib bachalaman shuni. Bu Telefonimni berasiz. Mang tulponingizni birov tulponni olib Necha pul qolmayman. beray? 50 million berib turasizmi? 50 million siz g'irt masxara bo'lasiz-ku. Yo'q. Ekansiz, lekin yo'q dedingiz. Ha, hazillashib turaman-da, eshitib hazillashaman-da, keyin odamlar ichiga kirib olaman-da, atagangizni bermang. Nima qilasiz pulni? Chilonzorga ketishim kerak. Chilonzorga? Ha. O'sha yerda. Ha, ha. Bu yer qayer edi? Ha? Bu yer qayer edi? Drujbaga turibsiz. Drujba, ha. Faqatchi qancha kerak sizga? Beraring bir 500 mingmi, 200 mingmi? Yo'q, uncha pulim yo'q. Lekin ertan qaytarib beraman pulingizni. Yo, mayli, ertaga qaytarib bermasam borishi, chunki yonimda maqtanish demang, просто Men sanayman, bering. kam o'ylayman. Ha? Men sanab beraman agar. Deng. Qaraysiz. Yo'q. 50 ming bo'ladimi? 50 ming? Ha, Ha, bo'ldi. bo'ladimi? Aha. Yetadimi? Jetadi. Borishingizga qayerga borishim kerak edi? Chilonzor tomonga olib ketolmaysizmi? Ha. Moshinangizda mindirib ketolmaysizmi Chilonzorga? Meni taylab qo'ya olmaysizmi? Man lekin boshqa joyga ketaman-da. Sizni Boshqa joyga mindira ketasiz. olmayman, ha, uzrda. Lekin Mana pul berdim-ku, shunda men bu yoqda qarang, taksiga o'tirib bitta narsa aytaman, pul ham berdingiz, ishoning, yuzingiz shundaylar chiroyli ekanki, farishta ham sizchalik chiroyli emas. Ko'zingizdagi kilgishlar, ko'zingizdagi kilgishlarni men bu dunyoda ko'rmaganman. Ishoning, hali Rahmat. dunyoning go'zali ham sizni oldingizda jilab jaradi, sizni Voy. go'zalligingizni ko'rsa. Shuncha maqtov? Yo, rostdan juda ham chiroyli ekansiz. Qarang, kiyimlaringiz ham jarashgan, mana qo'llaringizning nozikligi paxtadan ham oppoq-da. Ishonmaysiz. Sutdaysiz. Oppoq sutday chiroyli ekansizda. Chilonzorga taylab qo'ysangiz, lekin siz bu dunyoning eng yaxshi Chilonzor odami. qayerga borasiz? Farqi yo'q, любой joyga taylab qo'ysangiz ham bo'ladi. Bo'ldi, chiqing. Mindirasizmi? Ha, chiqing. Men orqaga minaman-da, oldinda qo'rqaman. Orqaga minsam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Orqa. Orqada narsalarim bor edi-da. Yo'q, men tegmayman nershangizga. Yo, narsalarim просто bu yoqqa. Ha. Faqat Siz qarang, eshiting. Buni maqtash aytmayapman, juda ham chiroylisiz. Ha, xo'p, Go'zallik rahmat. sizni Jim ketasiz Xo'p, faqat. gapirmay ketaman. Jim keting. Xo'p, xo'p. Moshinangizni ichi ham juda yoqda yoqqan, xolodilnikka o'xshayotgan bor-ku. Shaftol Yo, yo, shaftoli yo'q. Lekin siz ko'zingiz yana aytaman, bu dunyoda eng go'zallik, haqiqiy go'zallik. Sizday odam men ko'rmaganman shu umrim mobaynida. nima buncha zo'rsiz? Men Men o'zim ham juda ham shaddod qizman-da. Yoqadi menga shunaqa ano pozitiv insonlar menga juda ham yoqadi. Ismingiz nima? Otim G'opir, G'opir.